Assalomu alaykum, aka-uka katta ishqibozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hammalasimi, Allohimga hamd sanolar shukronlar bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga duru salomlar bo'lsin. Akalar, mana cho'kanlar, zog'lar, hakkalar chiqibdi. O, mashalloh. Mana uni qarang, chiqqanlarni qarang, mana uni qarang. Chubati qo'shdi, tanga turadigan ekan, tanga. Mana uni qarang, gap yo'q. Chinni cho'kar, yana cho'kar, zog'. Mabodo ishqibozlarni chiqarasizlar. Oo, amerikanlar, amerikanlar. Oo, qarang, ginizdolar. Yo, Samin aka qanday? Samin aka yo'q bo'libdilar. Endi hozir aytib olamiz. Hozirnikini. Bir turing ko'zing. Bahodirjon, assalomu alaykum. Tuzimsiz, sizlar uydagilar hamma yaxshimi? Mana aka, olib kelaveringlar. Akalar, haqiqi Xudo xohligi boqamandiga katta darvoza bo'lsa, mana mana shu kattalar obod tashlasalaring, kattaxonada, yangi uchastkalarda, gazonlar oldida mazza qilib yuborasizlar. Kattalar qaranglar. Mana uni qarang. Mana uni qarang kattalar. Qaysinisi yo'qdi? Hop. Qaysinisi yo'qdi? Akalar tomosha qilinglar. Kimlargadir yoqqan bo'lsa, siz o'zi narxini ayting, men pulini ayta ketib o'taman. Buni, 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 buni. Modalar 300 dollardan ayta 200 dollar. Akalar, modalar 300 dollar, nallar 200 dollar ekan. Bobodaga agar ishqiboz bo'lsalar, murojaat qilasizlar, telefon qilasizlar. Videolar, muomalalar, tobir rahmat deb lak deb bosinglar.